doktor zakirnakning ma'ruzasi haqida shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rohiullohga berilgan savol savol assalomu alaykum hazrat internetda doktor zakirnakning angliyadagi oford universiteti talabalari bilan bo'lgan suhbatini ko'rgan edim bitta musulmon bo'lmagan talaba savol berdi nima uchun musulmon bo'lib turib keyin boshqa dinga o'tsa o'lim jazosi qo'llanishi kerak deb zakirnak bu savolga bu mavzu noto'g'ri talqin qilingan mavzu islomda dindan qaytgan odamga jazo berishning standart uslubi emas dedi va Və... abu dovuddan rivoyat qilingan hadisni keltirdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida bitta odam dindan qaytgan uni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'limga hukm qilganlar lekin bir oz vaqt o'tib tavba qilgan va usmon roziyallohu anhu orqali rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kechirishlarini so'ragan rasululloh sollallohu alayhi vasallam kechirgan ekanlar men shu paytgacha dindan qaytgan murtad bo'ladi va uning hukmi o'lim bilan jazolanish bo'ladi deb bilardim alloh taolo o'zi asrasin hammamizni musulmon holimizda iymonda jonimizni olsin iloho hazrat zakir nakni shu javobi to'g'rimi dindan qaytgan odamlarning hukmi qanday bo'ladi alloh taolo sizdan rozi bo'lsin zakir nak juda ham mashhur inson allohning izni ila ko'pchilikka islomni da'vat qilib yetkazib kelyapti ko'pchilik musulmonlar ham u insonni yaxshi ko'rishadi o'n ikki o'n uch o'n to'rtinchi aprelda birlashgan arab amirliklarida dubay xalqaro tinchlik konvensiyasi bo'lib o'tdi alhamdulillah ko'pchilik musulmon bo'lmaganlar zakir nayk bilan bo'lgan savol javoblardan keyin allohning hidoyati ila musulmon bo'lishdi alloh taolo musulmon ulamolariga o'zi uzoq umr ato etsin ushbu savolga shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rohimullohnin javoblari javob Cevaplar. dindan qaytgan odamni tavba qilishga chaqirish doimo bo'lib kelgan tavba qilib din amrlarini bajarishga o'tsa kechiriladi hech kim tavba qilsa ham qatl qilinadi demagan